Qanaqa gapiryapsiz? Chetga oling mashinani. Nima uchun yolg'on gapiryapsiz? Mashina chetga. Qani bodi kamerangiz? Bodi kamera? Ha. Chetga oling. Ha? Ismingiz nima? Mashina chetga oling. Ismingiz nima sizni? Kelib uryapsiz mashinani. Sababi nima? Mashina kelib uryapsiz-ku. Sababi nima? Mashina kelib uryapsiz-ku. Man nima uchun Mashina kelib qisqa uryapsiz-ku, hurmatli fuqaro. Nima? Mashina kelib uryapsiz chetga. Qani, qani, qayerga urdim? Oling mashinani chetga. Qayerga urdim? Chetga oling mashinangizni. Qayerga urdim? Mashinani chetga kiring. Qani mashina urilgan? Ana, Qani? ana. Qani urilgan? O ana uribsiz. Qani? Ana, Nima uchun ana. yolg'on gapiryapsiz? Chetga oling mashinani. Nima uchun yolg'on gapiryapsiz? Mashina chetga Qani kiring. bodi kamerangiz? Bodi kamera? Ha. Sizdan hujjat so'ramayapman. Polis Chetga oling mashinani. Nima uchun qisib to'xtatyapsiz mani? Mashinani chetga olasizmi? Nima uchun to'xtatyapsiz mani qisib? Hozir aytaman.